Sen men bilan teskari lof o'ynamoqchisan. Ha? Unda eshit. Men tug'ilganimda dadamga ism qo'yganman. Chinima. Shunaqa 5 yoshligimda varre bilan shamolni uchirardim. Zato men yoshligimda raketkaga chumchuqni qo'yib tashib olardim. Keyin men shu qadar kuchli kung-fuchimanki, ikkita qo'lda qiladigan ishni bitta qo'lda ham qila olaman. Bitta qo'lda men ham qila olaman, lekin ikkita qo'lda tezroq bo'ladi. Seni kelishingni bilib, men zamogimga shim ham tiktirib qo'yganman. Zamogimga shimmiz. Man zato rezinkamga. Ko'rdim, boshingni tiqib